Assalomu alaykum. Kecha 22 fevral kuni iste'molchilarni energiya resurslari bilan barqaror ta'minlash, mavjud muammolar va ularni bartaraf etish yuzasidan ko'rilayotgan choralar haqida ma'lumot beramiz. 22 fevral kuni barcha elektr stansiyalar orqali jami 244.2 million kilovatt soat rejadagiga nisbatan 4% ko'p elektr energiyasi ishlab chiqarildi. Buning uchun issiqlik elektr stansiyalarida 42.3 million kubometr tabiiy gaz, 21 ming tonna ko'mir hamda 11.4 ming tonna mazut yoqildi. Turkmaniston Respublikasidan 22.6 million kilovatt soat elektr energiyasi import qilindi. Kecha respublika iste'molchilariga 240.2 million kilovatt soat rejadagiga nisbatan 6% ko'p elektr energiyasi yetkazib berildi. Qishning sovuq kunlarida magistral gaz quvurlarida gaz bosimining avariya oqibatida keskin tushib ketganligi hamda aholi iste'molchilarida elektr energiyasiga nisbatan talabning bir necha marotaba oshishi tufayli 22 fevral kuni ham respublikamiz bo'ylab asosan kunning tig'iz vaqtlarida 550 megavatgacha cheklovlar kiritilishiga majbur bo'lindi. Mavjud vaziyatdan kelib chiqib, holat yaxshi tomonga o'zgarguniga qadar bugun ham kunning tig'iz paytlarida ma'lum miqdorda cheklovlar kiritilishi mumkin. Gaz bosimining odatdagidan ko'ra past ekaniga qaramay, 22 fevral kuni ham uning iste'moli yuqoriligicha qoldi. Xususan kecha mazkur miqdor 154.6 million kubometrni tashkil qildi. Tabiiy gaz hajmi me'yoriy sxemaga yaqinlashyapti, biroq gaz bosimining pastligi me'yoriy sxemaning to'liq tiklanishini kechiktiryapti. Magistral gaz quvurlarida gaz bosimining keskin tushib ketishi oqibatlarini bartaraf etish, respublika iste'molchilari hamda issiqlik elektr stansiyalarini tabiiy gaz bilan bir maromda ta'minlashda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarning oldini olish maqsadida bir qator zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Xususan, aholi va ijtimoiy soha obyektlarini birinchi navbatda tabiiy gaz bilan ta'minlash hamda quvurlardagi bosimni bir me'yorda tutib turish maqsadida barcha hududlardagi avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalarining ish faoliyati mahalliy hokimliklar tomonidan tasdiqlangan reja grafik asosida tizimli ravishda yo'lga qo'yilmoqda. Kecha mamlakatimizdagi 481 ana shunday shoxobcha orqali aholiga va ijtimoiy sohalar obyektlariga tegishli avtomobillarga, shuningdek jamoat transportlarining barcha turlariga 3.239.000 kubometr tabiiy gaz yetkazib berildi. Avtobenzin va dizel yonilg'isi aholi hamda iqtisodiyot tarmoqlari ehtiyojini qoplaydigan darajada yetkazib berilmoqda. Xususan 22 fevral kuni O'zbek neftgaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalariga 4332 tonna avtobenzin yetkazib berildi. Shuningdek, birja savdolariga avtomobillarga yonilg'i quyish shoxobchalarida sotish uchun qo'yilgan 8415 tonna avtobenzinning 3439 tonnasi, 2100 tonna dizel yonilg'isining 1281 tonnasi sotildi. Vazirlik tizimidagi tashkilotlar korxonalarida qazib chiqarish va ishlab chiqarish ishlari o'rnatilgan tartibda olib borilmoqda. Barcha korxonalarda tuzilgan shtablar 24 soatlik navbatchilik rejimi asosida ishlayapti. Respublika hududlari bo'ylab qishning sovuq kunlarida iste'molning ko'payishi tufayli elektr tarmoqlari hamda transformator punktlarida yuklamalarning ortishi hisobiga yuzaga kelayotgan nosozliklar ham tezkor bartaraf etib borilmoqda. Xususan, kecha mamlakatimiz bo'ylab elektr qurilmalarida yuzaga kelgan 5 gaz ta'minotida yuzaga kelgan 2 nosozlik bartaraf qilindi. Ta'kidlash joizki, qishning sovuq kunlarida tarmoqlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan nosozliklarni tezkor bartaraf etish maqsadida elektr va gaz ta'minoti korxonalarida tuzilgan 1691 maxsus brigada safida mehnat qilayotgan 7300 nafardan ortiq ishchi xodimlar tunu kun ishlab joylarda muammolarni zudlik bilan bartaraf qilmoqdalar. 22 fevral kuni elektr ta'minotidagi uzilishlar yuzasidan Energetika vazirligi tizim tashkilotlariga iste'molchilardan 492 murojaat kelib tushdi va barchasi maxsus brigadalar tomonidan bartaraf qilindi. Tabiiy hamda suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha kelib tushgan 232 murojaat bo'yicha ham tegishli tartibda tezkor chora-tadbirlar ko'rildi. Shu o'rinda iste'molchilardan tabiiy gaz hamda elektr energiyasidan
tejab, tergab foydalanishlarini so'raymiz. Zero ishlatilmayotgan elektr uskunalarini tarmoqdan uzib qo'yish, behuda yonayotgan chiroqlar, reklama yoritgichlari hamda boshqa manbalarni o'chirib yurish orqali elektr tarmoqlariga tushadigan kuchlanishni kamaytirishimiz, qolaversa isrofgarchilikning oldini olishimiz mumkin. Shu bilan birga isitish moslamalariga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishlarini, gaz uskunalaridan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga, is gazidan zaharlanishning oldini olish yuzasidan berilayotgan tavsiyalarga qat'iy rioya etishlarini so'raymiz. Hurmatli iste'molchilar, agar sizda elektr energiyasi va gaz ta'minoti bo'yicha qandaydir muammolar yuzaga kelsa, elektr energiyasi ta'minoti yuzasidan 1154 qisqa raqamiga, shuningdek 71 207 23 76 telefon raqami yoki Telegramdagi head admin administratorga, gaz ta'minoti yuzasidan 1104 104 qisqa raqamlari, shuningdek 71 202 1104 telefon raqamiga yoki Facebook ijtimoiy tarmog'idagi maxsus guruhga hamda ko'mir ta'minoti yuzasidan 78 148 3003 71 244 38 28 telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.